Assalomu alaykum, qadrli Yassa Motors obunachilari. Mana bugun Chelak shahrida joylashgan mototsikl magazinimizdan Payariq tumani, Oqtosh mahallasini tashrif buyurgan Jo'rabek akamiz mana 200 lik Lochin 2 tonnalik mototsiklni xarid qildilar. Mana biz bu kishiga bonus sifatida balon, kaska, domkrat, nasos, balon ключ va hattoki Azmol firmasi, British Petrochemicals kompaniyasi uchun asosan shu Lochinga chiqariladigan to'rt takli yog'larni bonus sifatida taqdim etyapmiz. Marhamat, nima deysiz, fikrlaringiz? Mana shu har bir oila tadbirkor dasturi bo'yicha xarid qilyapsiz. Sizda qanday muammolar bo'ldi, qiyinchiliklar bo'ldimi? Muammolar yo'q, shu bitta pasport bilan hal qilib berilsa. Marhamat, kimda kim yana shunaqa mototsikllarga ehtiyoji bo'lsa, bizga murojaat qiling. Bizni ishlarimiz juda yengil, bir kunda hallab beramiz. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.